Biz turgan bino fizioterapiya bo'limi bo'lib, undagi xonalar, massaj xonamiz bor, UVT terapiya xonasi, yuqori tok bilan ishlaydigan xonalar, past tok bilan ishlaydigan xonalar, parafin xonamiz bor, vitijeniya, nugabes xonalarimizdan iborat. Bu xonamiz yuqori chastotali xonamiz hisoblanadi. Bizda hozirgi paytda buyuriladigan muolaja UTT, bu ultra tovushli terapiya hisoblanadi. Bu yordamida man kasalda gidrokortizon maz yordamida terida 2 santimetrgacha uzatiladigan maz hisoblanadi. Bu yordamda biz qon aylanishini yaxshi qilyapmiz hamda bu yerdagi og'riqlarni bartaraf etishga yordam beradi hamda shishlarni olishga juda yaxshi foyda beradi. Bu aparatimiz juda hozirgi zamon texnologiyasiga mos aparat bo'lib, bunga 2 muolaja bir vaqtda bajarilishi mumkin, ya'ni ultrazvuk hamda lazer aparati yoki ultrazvuk elektroforiz aparati bajarilishi mumkin. Keyingi bajaradigan muolajamiz bu lazer muolajasi. Bu ham o'sha oldin aytib o'tirgan yangi texnologiyalarga moslashgan BTL apparatlardan iborat. Hozirgi bemorimizda bel churrasi kasalligi bilan bizga murojaat qilganlar. Hozir buni BTL apparatimizning ichida barcha tashxislari mavjud. Hozirgi bemorimizda bel churrasi muolajasi bajarilyapti. Bu lazer muolajasi ichkariga juda ham chuqur ta'sir qiladi. Bunda 3 santimetrdan 5 santimetrgacha ichkariga o'zini funksiyasini bajaradi. Buni asosiy vazifasi o'sha teridagi qon aylanishini yaxshilaydi, o'sha shishlarni oladi, og'riqlarni juda ham tez bartaraf qiladi. Bu xonamiz bu past tok bilan ishlaydigan xona. Bu yerda men hozir bu muolajalar magnit qo'ydim. Magnitda bu og'riq shishlarni oladi, magnit maydon hosil qilib, o'sha yerda qon aylanishini yaxshilaydi. Bu magnitni revmatologik, nevrologik kasalliklarda qo'yamiz. Men Sharupova Nazira, shu Buxoro shahrida yashayman. Mana ko'p yillardan beri ana shu Buxoro viloyat, ko'p tarmoqli viloyat kasalxonasida davolanib kelyapman. Xudoga shukr, ana yaxshiman hozir. Ayniqsa ana shu fizioterapiya bo'limidagilarni juda ham shu hamshiralari, ana shu yerda ishlaydiganlar hammasi juda ham xushmuomala, yaxshi muomalada bo'lib, bizlarning dardimizga shifo berib, ana shu fizioterapiya bo'limiga qatnab yuribman. Ana 8 kun bo'ldi shu yerga kelganimga. O'zimni yaxshi his qilyapman. Ana shular juda ham menga yordam berib, muomalada bo'lib kasallarni dardiga davo berib yuribdilar. Hammalariga men minnatdorchilik bildiraman. Hammalariga fizioterapiya bo'limiga kelib, ana bu yerga lecheniya qilyapman. Juda ham minnatdormiz. Hammamiz minnatdor. Ana shu kasallarni ana shu nimasidan nastroyeniz desam mubolag'a bo'lmaydi. Hammasi shu yerga kelib xursand davolanib ketyaptilar. Mana bu aparatimiz zamonaviy apparatlardan bo'lib, vitijeniya tortish apparati. Bu apparatimizda disk, osteoxondroz kasalliklarda ishlatamiz. Kasallar bu vitijeniya apparatimizdan mamnun. Yana bir zamonaviy apparatlarimizdan biri Nugabes massajni kravat apparatimiz. Bu apparatimiz ham osteoxondrozlarda, disklarda ko'p charchash paytlarida kelib bemalol massaj olishlari mumkin.